Aka, oyim mandan xafalami deyman-da. Ne bilan deyapsan? Bir yilcha bo'lib qoldi, tushimga ham kirmaydilar. Qabr boshida har xil narsalar gapirilmaydi. Ukam, esingdami? Onam non yopganlarida birinchi kimga ilinardilar? Sizga-da? Ha, yo'q, singlimizaga. Yur ukam, magazinga kirib chiqaylik. Yig'lay dedim o'ksinib, biroq yig'lagani vaqtim bo'lmadi. Voy aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom singlim. Yaxshimisan? Rahmat aka, keling, uyga kiring. Kel Sirojiddin, kir. Voy, Sirojiddin aka, bormisiz aka? Sog'intirib yubordingiz-ku. Borman singlim. Ishlar bilan bo'lib, sandan ham xabar ola olmadim. Ozib ketganingizni qarang akajon. Kiringlar uyga, ovqat qilayotgandim. Singlim, sog'inganingni bilib mana akangni ham olib keldim. Ostonada turmanglar, kiringlar. Ota-onamdan qolgan yodgorimsanlar. Bir-biringdan xabar olib tur, jigarlarim. Daryo bo'ldi, soy bo'ldi ko'nglim, g'arib bo'ldi, boy bo'ldi ko'nglim. Kechir meni beozor singlim, yo'qlagani vaqtim bo'lmadi, yo'qlagani vaqtim bo'lmadi.